Bugun hayitli pullarimni bozorga borib ishlatib keldim. Qachondan beri reja qilib qo'ygan narsalarimni oldim. Shunaqa narsalar olsangiz sizlar ham maza qilasizlarmi qizlar? Bu qozonni chiroyliligi mayli, uni og'irligini aytmaysizlarmi? Naqd 40 kilo bo'lsa kerak, o'zim zo'rg'a ko'tarib keldim. Qozonni karomati nima ekan deysizlarmi? Bu qozon cho'yandan bo'lar ekan. Ovqat tagiga oldirmaydi. Asosiysi tez pishadi va hech qanaqa maza matrasalar chiqmas ekan. O'choqda cho'yanda ovqat pishirsanglar, ovqatingiz tez pishadi-ku. Bu ham xuddi shunaqa, faqat kichkinaroq varianti gaz ustida qo'yib ishlatsa bo'ladi. Eksperiment qilishni boshlaymiz. Qozonni ishlatishdan oldin yaxshilab yuvib, tuz solib, qizdirib, yo'l yo'rig'ini qilorish kerak ekan. Keyin yog'larni solib, kartoshkalarni qip-qizil qilib qovurib oldim. Natija zo'r, tezlik sezildi. Keyingi partiya kartoshka tushganda esa qozon shunaqa ko'pirdi. Panika qilmaymiz. Yangi qozon boshida shunaqa qiladi. 1-2 ovqat qilsangiz rejimga tushib ketadi. Sizlar ham shunaqa bo'lsa yog'imdan deb o'ylaganmisizlar? Go'shtlarni ham soldim. Jaz-bas qilib bir pasda qovurib berdi. Cho'yan baribir cho'yandek qizlar. Ana oddiy qozonlarda ezilib o'tirgunimcha 15 minut, 20 minut turji ovqatimni solib dimlab qo'ydim. Qoyilmisizlar? Yana qozonni reklama qilyapti deb o'ylamaylik. Birovdan bir tiyin pul olmadim. O'zimni pulimga sotib olib, bu qozonni sizlar bilan eksperiment qilib ko'raman xolos. Taomli, men ovqatim 30-35 minutda shunaqa chotki bo'lib pishdi. Kartoshkalar ham yumshoq chiqibdi. Go'shtlarni ham tekshirib ko'rdim. Qarasam yumshoqqina bo'lib pishgan ekan. Tezgina salatlarni qilib ovqatlarni suzib yuborib qoldim. Qaranglar qanaqa zo'r chiqibdi. Qozon esa tagiga olmagan. Eng asosiysi qaranglar. Keyingi videoda oshxona ish stolini o'zgartiramiz. Ko'rmay qolishingiz mumkin. Obuna bo'lib qo'ying.